Hammaga salom do'stlar. Bugun 2 xonalik uy turamiz. 3-chi etajda joylashgan yangi donlardan Samarqand shahar Sagdiyana hududidan. Mo'ljal Sagdiyana masjidi, 63-chi maktab, 1-chi maktab. Xullas mo'ljallar ko'p, juda ham yaxshi joyda joylashgan g'ishlik dom bo'ladi, kadastr bor. Eng asosiysi bu uyni ipoteka asosida ham xarid qilishingiz mumkin bo'ladi, faqatgina bank orqali. Uyimizning kirish eshigi 3-chi etaj o'rtada joylashgan ekan. Marhamat, ichkariga kiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bugünkü uyumuz 67 metre kvadrat, 2 xonalik uy, remontlar juda ham yaxshi holatda, alo darajada turibdi. Hozir biz prixozka qismini ko'rib turibmiz, kirish bo'ladi. Demak, devorlarimiz aboyda, patologlarimiz shakl qilingan, elektromontajlar yevro bo'lgan, polimiz laminat tashlangan. Issiqlik sistemasi bor, dvoy konturni kotel, hamma xonada radiator batareyalari qo'yilgan. Bugünkü uyumuzda sanuzel alohida bo'lar ekan. Hozir bu yerdan bitta yuvinish xonasini ko'rsatib chiqasiz. Devorlar kafil qilingan. Gaz, svet juda ham yaxshi, suvimiz sodbay ekan o'rtoqlar bugungi hududimizda, lekin bu uyga bak qo'yilgan deyishdi. Balkim mana shu joyda bak bo'lishi mumkin. Baki bor degan yaqilishdi. Bu hojatxona bo'lyapti, hojatxonamiz alohida do'stlar. Endi xonalar tuzilishini ko'ramiz. Bu yoqda oshxona joylashgan. Spalniy va kattagina zal bor. Hozir bitta oshxonani ko'rib chiqamiz. Oshxonamiz kompaktni. Bu yerda bemalol do'stlar o'tirib ovqatlanish uchun sharoit qilingan, oshxona mebellari, fartuklar kafil qilingan, gaz plitasi bor, moykasi, xolodilniki bor. Mana bu uyimizning isitish moslamasi dvoy konturni kotel. Patologlar plastikda, deraza romlarimiz aqua plast, 2 qavatli, shundoq domning orqa tomoniga qarab turar ekan. Ichkaridagi eshiklarimiz NDF eshiklardan bo'ladi. Endi yotoqxonani ko'ramiz, marhamat. Bugungi uyimizning yotoqxonasi bo'lyapti. Devorlardagi aboylar mana shunday ko'rinishda, patologlarimiz shakl qilingan. Mana shunday holati bilan sotiladi bugungi uyimiz. Endi zalga o'tamiz. Marhamat. Zalimiz juda ham katta ekan. Ko'pchilik zalni katta bo'lishini xohlashadi, katta zalni yoqtiradi. Mana shu siz izlagan zallardan biri. Chunki bu yerga stol stuldan tashqari bemalol divanni zonaga ham joy qolyapti. Patologlar mana shunday ko'rinishda. Zalimizda 2 ta deraza joylashgan va radiatorlar ham mana shu derazalar tagida joylashgan bo'lyapti. Bitta glam mebel texnikalarini olib kirsak, uyimiz chotki bo'ladi. Ozroq ayblar bor, kamchiliklarni aytib o'tamiz har doim videolarimizda. Aboyda mana shu joyda ko'chgan joylari bo'lyapti. Endi uyda yoshbacha bo'lgan shekilli, hozirgi kunda uyda hech kim yashamaydi. Aboylar klikdan sal qochgan. Bitta asvijet qilib olamiz. Çünkü videoda chiroyli ko'rinadi, hayotda bu xunuk ekan, kelganimizda mana bunday joylarini ko'rdik. Videoda ko'rsatmadingiz degan gaplar bo'lmasligi uchun biz doim uyimizda plus minuslarini aytib boramiz. Bu uyda minuslar mana shunday ozroq kamchiliklar bor, endi bu kamchiliksiz bo'lmasa kerak. Mana bu yerda ham bitta ko'rsating, yaqinlashtiring. Eshigimiz nalichkasi yo'q, o'shalarni qo'ydirib olamiz. Xo'p, Samarqand shahar Sagdiyana hududi mo'ljal masjid bo'ladi. Yoki doktor O klinikası bo'ladi. Yangi domlar, uyimiz 3-chi etaj o'rtada joylashgan g'ishlik dom, kadastri bor. 48 ming dollar so'ralyapti, endi kelishtiriladi, bu oxirgi baho emas. Ipotekaga ham to'g'ri keladi, bemalol bank orqali chiqarib bo'lsangiz bo'ladi. Agar siz davlat ishida ishlamasangiz, sizda ish haqi bo'lmasa, ipoteka xizmati orqali bitta pasport evaziga ham bu uyni xarid qilishingiz mumkin. Boshlang'ich to'lov 26%. Qolgani 10 yildan 15 yilgacha bemalol to'lasak bo'ladi. Yana bir qaytarib o'taman. Ipoteka faqatgina bank orqali uyni egasi bilan to'g'ridan to'g'ri siz buni ipoteka asosida ola olmaysiz. Sizga bank sotib olib beradi bu uyni. Uy sizni nomingizga o'tadi va siz bank orqali oyma-oy to'lab boraverasiz bankka pulini. Hammaga rahmat. Videoga like bosamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'lamiz.